بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى أشبه سيد الأيام كنا نبارك جمزك بركات لقيم بسن كم أزنى دين أساسلارن استيقى قرار جمبوسى Bu adamın üyüde halavat xotirjamlik bo'ladi sakinat bo'ladi kim o'zini oilasini uyini din asoslarini ustiga qura olgan bo'lsa kim pul top ko'p topgan bo'lsa shuni hayoti zo'r bo'ladi deyilmayapti dinimizda qaranglar chunki pul topishni ko'p oz bo'lishligi olloh taolo peshanangizga yozib qo'ygan rizqqa bog'liq olloh yozgan bo'lsa topasiz bo'lmasa har qancha yuguring har qancha yeling topmaysiz shuning uchun oilaviy saodatimiz dinni mahkam ushlashligimizga bog'liq oilaviy shaqovatimiz dindan uzoq bo'lishligimizga bog'liq chunki puli yo'q bo'lib turib zo'r yashayotgan odamlar bor puli ko'p bo'lib turib xor bo'lib yashayotganlar bor puli ko'p bo'lib turib zo'r yashayotganlar ham bor dinni ushlaganligi uchun va puli yo'q bo'lib turib dindan uzoq bo'lganligi uchun hayotida halovat bo'lmayotganlar bor xulosa farzandlarimiz salohiyatli inson bo'lishini xohlasak oilamizda xotirjamlik bo'lishini xohlasak dinni mahkam ushlashligimiz kerak birodarlar kim o'zini munkardan tiymasa mana shu munkarlarni hayotiga bo'layotgan salbiy ta'sirni albatta ko'radi qaytarib aytamiz gunohlardan to'xtamayotgan odam o'zini qilayotgan gunohlarini ta'sirini salbiy ta'sirini albatta o'zini oilasida ko'radi oilangizda saodatli bo'lishingiz ollohni qo'lida oilangizda shaqovat baxtsiz bo'lishingiz ollohni qo'lida yana qaytarib aytamiz kim ollohni hukmi bilan oilasini ishini yurgizsa olloh taolo bu kishiga saodatni beradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imom ahmaddan keltirilgan hadisda marhamat qiladilar oltita narsani kafilligini beringlar menga men sizlarga jannatni kafilligini beraman hadastum. gapirsanglar rost gapiringlar va avfu ida vaattum. va'da bersanglar bajaringlar va addu ida tumintum sizlarga bir omonat qo'yilsa omonatni ado qilinglar vafou furujakum farjlaringizni zinodan saqlanglar va ko'zinglarni nomahramlardan tiyinglar va kuffu kuff qo'llaringizni gunohdan tiyinglar mana shu oltita narsani menga bajaramiz deb kafillik bersanglar men sizlarga jannatda kafilligini beraman yana bir hadisda aytadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ibn adama nasibahu min har bir odam bolasiga zinodan bir nasiba ulush yozilgan Mudrikun la mahalata. iloji yo'q albatta shu zinoni qiladi aynani nazar. ikki ko'zni zinosi bu qarashlik. <laughs> uzuna istima. Ikki quloqni ham zinosi bor u nomahramlarni so'ziga quloq tutishlik <laughs> lisanu zinahu kalam. tilning zinosi harom so'zlarni gapirishlik valiyatu batash qo'lni zinosi ushlashlik harom bo'lgan narsani ushlashlik rijlu varixo oyoqni ham zinosi bor ana shu harom tomonga qarab yurishlik qalbu yatamanna qalb ana shu narsalarni o'ylaydi ana shu narsalarni xohlaydi yusaddiqu farju endi yuqoridagi zinolarda hammasini bor qiladigan ham yo'q qiladigan ham nima bo'ldi farj bo'ldi hayol ketadi ko'z qaraydi quloq eshitadi işte, til gapirib qo'yadi ammo farj fe'lan shu zinoni borib qilmasangiz bularni hammasini bekorga chiqarib yuboradi yani endi mana shu qo'lni tilni qalbni oyoqni zinolari bor ekan kishi mana shu zinoni qilar ekan unga albatta oxiratda agar tovba qilmay o'tib ketsa oxiratda jazo beriladi lekin dunyoda ham mana shu qilgan gunohlarini asoratini ko'radi ko'zini nuri ketadi qalbidan xotirjamlik ketadi hayol parishon bo'ladigan bo'lib qoladi oilada xotirjamlik sakinat bo'lmaydi birodarlar aytdiku kim olloh man qilgan gunohlardan tiyilmasa mana shu qilayotgan gunohlarini oilasida ta'sirini ko'radi farzandlaridan qaytib qoladi birodarlar to'satdan tushib qoladi ba'zida endi nazar <laughs> payg'ambarimizdan so'rashganlarida rasululloh aytdilar ekan ko'zingni olib qoch de aittiler, bir marta tushib qoldi ko'zni olib qochdi unga gunohkor bo'lmaymiz ammo ikkinchi marta takror qaraydigan bo'lsak bunga endi gunoh yoziladi ko'zni tiyish birodarlar ayollar o'zini avratlarini hijob bilan yopib yurishligi jamiyatni pokiza bo'lishiga qalblarni toza bo'lishiga hayotni esa go'zal bo'lishiga olib keladi avratlarni yopiq bo'lishligi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 3 kishini ko'ziga jahannam o'ti tegmasligini bashoratini berganlar bu hadis Imom taboroniydan Qala nabiy sollallohu alayhi vasallam salasatun la 3 kishini ko'zi jahannamni ko'rmaydi. Aynun harasat fi sabilillah. Allohning yo'lida qo'riqchilik qilgan uxlamasdan soqchilik qilgan kishini ko'ziga va aynun bakat min ollohdan qo'rqib ko'z yosh to'kib yig'lagan ko'zga va aynun kaffat an olloh harom qilgan narsalardan o'zini tiygan kishini ko'ziga jahannam o'ti tegmaydi endi mana qarash odobini gapirayotgan boshlagan o'tgan jumada davom etkazamiz erkak kishini erkak kishiga qarashdagi yani odobi endi yigit kishi iffatli bo'lsa naqadar chiroyli bo'ladi naqadar go'zal bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar imomi daylamiydan ali roziyallohu anhudan keltirilgan al adlu hasanun valakin fil imami ahsan adolat chiroyli narsa yani endi boshlig'ida bo'lsa shu adolat yana ham chiroyliroq bo'ladi boshliq adolatli bo'lsa saxovat qo'l ochiqlik chiroyli narsa endi boylarda bo'lsa shu saxovat yana ham go'zal bo'ladixudojo'ylik taqvodorlik chiroyli narsa endi ulamolarda bo'lsa yanayam go'zal bo'ladi sabr chiroyli narsa endi bu sabr faqrlarda bo'lsa yana ham go'zal bo'ladi va tavba qilish yaxshi narsa chiroyli narsa endi yosh yigitlarda bo'ladigan bo'lsa bu tavba yanayam go'zal bo'ladi hayo chiroyli narsa endi ayollarda bo'lsa bu hayo yana ham go'zal bo'ladi ko'zni tiyish haqida aytilingan hadislar asosan erkak kishini nomahram bo'lgan ayolga qarashigi haqida aytilngan to'g'rimi nomahram ayolga nomahram erkak qarash haqida aytiligan ko'proq hadislar ammo erkak kishini erkak kishiga qarashidagi odobi ham bormi shariatimizda aytilinganmi shariatimizda bu haqida nima deyilgan erkak kishi boshqa bir erkak kishini tizzasi va kindigi orasiga nazar solishi mumkin emas harom bu ikkala erkak qarindoshmi begonami musulmonmi kofirmi farqi yo'q tizza bilan kindikni orasiga nazar solishlik mumkin emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar imom muslimdan keltirilgan hadisda erkak erkakning avratiga nazar solmaydi ayol ayolning avratiga nazar solmaydi imomi toboroniydan keltirilgan hadisda aytadilar tizza bilan kindik orasidagi narsa avrat tizza bilan kindikni orasi avrat imomi termiziydan keltirilgan hadisda aytadilar va fa innal fakhza rasululloh aytdilar soningni to's albatta u avratdir son yopilishligi kerak na sport mashg'ulotida na suzishda va na hammomda ochib bo'lmaydi ayol kishini ayol kishiga qarashiga kelsak u ham xuddi shu qoida ayol kishi boshqa bir ayol kishini tizzasi bilan kindigini orasiga nazar solishi mumkin emas yana qaytarib aytamiz bu mahrammi bu ayol o'zini bir yaqin qarindoshimi bu ayol tanishmi begonami muslimami yo'q farqi yo'q ayol ayolni tizzasi bilan kindigini ortasiga nazar solmaydi bu narsaga bee'tibor bo'lmaslik kerak birodarlar erkak erkakni ayol ayolni avratiga qarashligi mumkin emas chunki bu narsa buzuqlikka olib keladi buzuqlikka olib keladi yani endi mana shu buzuqlikni yoyilayotganligi ko'p bo'lib ketayotganligi qiyomatni kichik alomatlaridan deydigan birodarlar qiyomatni kichik alomatlaridan musulmon ota o'zini farzandini nazorat qiladi birodarlar axloqida biron bir o'zgarish sezadigan bo'lsa tuzatishga kirishadi yoshligidan qaraydi birodarlar orientatsiyani aynishligi ayrim belgilari yoshligidan ko'rinar ekan psixologlarni gapi tushunarli qanaqa orientatsiyani buzilishi o'g'il bola bo'lib turib qurchoq o'ynaydigan bo'lib qoladi o'g'il bola bo'lib turib o'g'il bolalardan o'zini olib qochadi shunga o'xshagan psixikasidagi aynishligi yoshligidan boshlanar ekan qarab turish kerak ey endi muslima ayol bemor bo'lganda ayol tabibga olib borib ko'rsatilinadi agar bo'lmasa shundagina iloji bo'lmagan holda nochor holatda erkak kishi ayol kishini ko'rishligi mumkin unda ham faqatgina og'riyotgan a'zosiga yana qaytarib aytamiz ayol kishi muslima ayol bemor bo'lib qoladigan bo'lsa avval muslima tabib qidiriladi agar bo'lmasa noiloj bo'lsa majbur bo'linsa erkak tabib ko'rishi mumkin shunda ham faqat og'riyotgan a'zosiga yana muhokama qilishlik maqsadida qarashlik ham mumkin bo'ladi ya'ni bir qandaydir e, sot ishi bo'ladimi qozixonadagi muhokama bo'ladimi muhokama qilishlik uchun qarashlikka ham ulamolar ruxsat berishgan otalarni farzandlarining tarbiyasida e'tibor berish kerak bo'lgan bitta narsa bu farzandlarning jinsiy tarbiyasi ota onalar bu masalada farzandlarini hali balog'atga yetmay turib hali ularni aqli qabul qilmaydigan holatda jinsiy g'arizalarini qo'zg'atadigan surat ko'rinishlardan ularni ehtiyot qilishlik kerak bo'ladi hali yosh yetmasdan turib bilish kerak bo'lmagan ko'rinishlardan holatlardan ma'lumotlardan uzoq qilinishlik kerak keragidan avval ya'ni bilishi kerak bo'lganidan ovvoroq ertaroq bilib qolsa bu narsa farzandni tabiatini aynishiga olib keladi uylarda ko'rsatilayotgan televizordagi narsalar birodarlar telefonlarda ko'tarib yurgan narsalari bolalar nimani ko'rishyapti birodarlar albatta nazorat qilish kerak birodar tarbiya qilgani vaqtingiz bo'lmayaptimi jon birodar mayli lekin buzilishiga yo'l bermay turing tarbiya qilgan vaqtingiz yo'q toqatingiz yo'q mayli lekin buzilishini to'sib turing qo'lidan haligi qimmat telefonni olib qo'ying internetni uzib qo'ying televizorni bir cheklab qo'ying tarbiya qila olmayapmiz lekin buzilishiga yo'l ochib beryapmiz bu internet televizor telefon o'tkir pichoqqa o'xshagan narsa yaxshilik ishlatsa ham bo'ladi yomonlik ham ishlatsa bo'ladi shuning uchun beparvolik qilmaylik beparvolik qilmaylik farzandlarimizni xulqini tabiatini buzilishiga asosiy sabablardan bittasi bu shu ko'rayotgan filmlar kinolar bundan tashqari internet ham bor ma'lumotni ko'pligi unga yetishishni yo'llari oson bo'lib ketganligidan bolalarimiz keragidan avval ayrim narsalardan xabardor bo'lib qolyapti ana shu birodarlar g'arbdan sharqdan kelayotgan shoular boshqa ko'rsatuvlar sababidan tushunchalar ayniyapti mana shu o'zimizni yurtimizni bir kanalida debat bo'lyapti diskussiya bo'lyapti bir ayol g'arb tushunchalarini targ'ibotini yaxshi deyapti bir erkak kishi tortishyapti hali yigit aytyapti mana sizlar deyapti bizni maktablarimizda diqqat qilinglar bizni maktablarimizda o'qitish uchun kirgizgan kitoblaringlardan bittasida aytyapsizlar <laughs> deb turib kitobni ochib o'sha yerdan цитатаni keltiryapti mana sizlar yozgan kitobda hozirgi yigitlar uylanayotganda kelinni qiz bolaligiga e'tibor berishmay qo'ygan sitata tugadi qadan oldingiz bu gapni deyapti shu fikrda muhimi shu mavzu o'rtaga chiqdi hamma yomon deydi lekin muhimi chiqdi shu narsa o'nta odamdan bittasi ha demak shunaqa ekanda deb qoldimi ular yutdi hozirgi uylanayotgan erkaklar kelinda qiz bolalik bo'lishligi shart emas deb ko'pchilik shunaqa bo'lib qolgan degan narsani televizorda gapiryapti sizlar bizni bolalarimizga beshinchi yettinchi sinfdi bolalariga chiqarib qo'ygan kitobinglarda shunaqa deyapsizlar deyapti turib tinglamay turibdi sen o'zing shunaqa kelinni olasanmi desa unamaydi bolalar qanaqa maktabda mehtep, qanaqa kitoblarda qanaqa yangi kitoblarda ham bir qarab qo'yinglar musulmon ota oilasini farzandlarini ko'chadagi holatini ham uydagi holatini ham nazorat qilishligi kerak bo'ladi otalar qiyomatda javob berasizlar muttafaqun alayh bo'lgan hadis abu said al hudriy roziyallohu anhudan xuddi hozirgi kunimizga aytilingan hadisda qola nabiy sollallohu alayhi vasallam la tattabi'unna man qablakum bi bi shibrin albatta o'zlaringizdan oldingilarning sunnatlariga qarishma qarich arshinma salaktumuhu hatto ular <laughs> zobning hashorotning <laughs> yoki ilonning uyiga kirsalar ularga ergashib sizlar <laughs> ham kirasizlar <laughs> shunda sahobalar aytishki, ya rasululloh al yahuda femen, avalgi, va nasoro yahud bilan nasorolarga ergashamizmi holaman men kimga aytyapman bo'lmasam dedi sizlardan avvalgi yahud va nasorolarni qilgan ishlariga fe'llariga qarishma qarish ergashasizlar agar hasharotni teshigiga kirsa shunga ham kirasizlar dedi kiryapmizmi yo'qmi to'ylarimiz urf odatlarimiz kim keçekimiz, yürüştürüşümüz, yapışımız, orzu ümidlerimiz. Yer geçme mı? Kim böyle yaptı bu modanı? Yer geçme mı? Karışma karış, arşın mı arşın? Beşinci sınıfta okuyorken, tuttu, 10 tokul bana ne çıkıp durup, futbolistler adını sorayım böyle o'nta sahobadan atini so'rang bilmaydi ergashyapmizmi ergashyapmizmi ergashyapmiz bironta yahudiyni nasroniyni musulmonlarning odatiga taqlid qilganini ko'rganmisizlar bironta yahudiy nasroniy musulmonning kiyimini kiyib musulmonning urf odatlariga amal qilayotganini ko'rganmisizlar nimaga ular ergashmaydi nimaga biz ergashamiz payg'ambarimiz qiyomat alomatlaridan deb aytayapti. qarishma qarich arshi arshini ergashasizlar ammo musulmonlarni orasida peshqadamlikni davo qilayotgan odamlar bor bular madaniyat taraqqiyot davosi bilan musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan narsalarni hayotga olib kirib kelayotganini ko'ramiz taraqqiyot davosi bilan musulmon kishiga ham musulmon ayolga ham to'g'ri kelmaydigan kiyimni kiyayotganini hammamiz ko'rib turibmiz birodarlar birodarlar erchiyvurmaylik ko'zimizni ochaylik qiyomatda javob beramiz bachchavozlikni iflos narsa ekanligini bilgan oxirgi avlod biz bo'lib qolmaylik bachavozlikni iflos narsa ekanligini bilgan oxirgi avlod biz bo'lib qolmaylik farzandlarimizga shu narsani tushuntiraylik aytaylik bo'lmasam bular shularga ergashib ketib qoladi olloh saqlasin ayrim odamlar aytib qoladi duolarimiz ijobat o'lmayapti yurish turishimizda bir baraka bo'lmayapti endi birodarlar yurish turishimizni qanaqaligini g'arb belgilab bergandan keyin qarichma qarich karış, arshma archin shu mushriklarga kofirlarga ergashganimizdan keyin duoymiz ijobat bo'lsinmi birodarlar gunohlarimiz ko'payib ketyaptiki yer qimillayapti. Bekarga emas. Ma asoba min musibatin fa kasabat va qimirlayapti bekorga Voy, nima musibat yetsa deyapti Alloh. nima musibat yetsa o'zingizlar qo'linglar bilan qilgan ish tufayli yetadi yana ko'pini kechirib tashlayman deydi alloh taolo Va sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu ey muhammad alayhis solom, meni bandalarim sizdan men haqimda so'rasa ayting men yaqinman ularga ya. duo qilsa duolarni ijobat qilaman bas haq yo'lga yurishlari uchun ular ham meni da'vatimga javob qilsinlar menga iymon keltirsinlar agar o'ldi o'chdi bo'lib ketishni xohlamasak bolalarni tarbiya qilaylik alloh Allah, taolo qur'onda aytadi ya amanu qu anfusakum naro ey iymon keltirganlar o'zinglarni va oila a'zolarinlarni ahillarinlarni jahannam o'tidan saqlanglar o'zimizni saqlashimiz kerak va bolalarimizni saqlashimiz kerak olloh buyuryapti ularni jahannam o'tidan saqlashligimiz ularni tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz orqali bo'ladi ularga tarbiya berishimiz orqali bo'ladi beparvo bo'lmaylik birodarlar qonini sizlar boqmayapsizlar uyni sizlar qilib bermaysizlar kiyimni sizlar qilib bermaysizlar rizqida yozilgan bu narsa siz o'lib qolsangiz ham bo'laveradi sizni qiladigan bitta ishingiz erkak sifatida musulmon erkak sifatida uni tarbiyasi agar shuni qilmaydigan bo'lsangiz qiyomatda javobgar bo'lasiz ushbu darslarni musulmon ota onalar o'zlarini hayotlariga amaliy suratda tarjima qilishlarini va ummatni kelajagi bo'lgan farzandlarimizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgandek qilib tarbiya qilishlariga alloh taolodan tavfiq so'raymiz chunki ota yoki ona o'zini farzandini ollohdan qo'rqayotganini ko'rsa halol yurganini ko'rsa rasulullohni sunnatini yaxshi ko'rib tadbiq qilayotganligini ko'rsa albatta o'zini saodatli his qiladi dunyodan chiqib ketar ekan chirog'im o'chib qolmadi degan xotirjam qalb bilan ketadi birodarlar darsimizni nihoyasini deb tugatishimiz mumkin qur'ondan bitta oyatdi o'qiymiz astadu billah parvardigoro o'zing bizlarga jufti halollarimizdan va zurriyotlarimizdan shodu hurramlik hadya etgin va bizlarni taqvodorlarga peshvo qilgin deydigan kimsalar alloh taoloni yaxshi ko'rgan birodarlar parvadigoro siz bilan bizni ham farzandlarimiz ko'zimizni quvonchi bo'lishligini nasib etsin o'tib ketganimizdan keyin orqamizdan bir duo hayr qilib turadigan solih farzandlar bo'lishligini alloh taolo tavfiq bergan bo'lsin va siz bilan bizga ham ana shu qiyin bo'lgan uzoq bo'lgan farzand tarbiyasi degan yo'lda